UzAvtomotors kompaniyasi 2022-yilning dastlabki 6 oyida 160 mingta avtomobilni sotuvga chiqarib, ishlab chiqarish samaradorligi bo'yicha rekord o'rnatgan haqida xabar bergan edik. Quvonarlisi, PromRating tahlil agentligi ekspertlarining fikriga ko'ra, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari ichida avtomobil ishlab chiqarish hajmlari bo'yicha 2022-yilning birinchi yarim yilligi yakunlariga ko'ra yetakchilik shohsupasi aynan O'zbek kompaniyasiga tegishli bo'ldi. Rossiyaning mazkur agentligi yangi tadqiqotiga ko'ra, 9 ta hamdo'stlikka a'zo mamlakatlarning 5 tasida o'z avtomobil sanoati mavjud. 2022-yilning birinchi yarmida Yevrosiyodagi siyosiy va iqtisodiy vaziyat ma'lum sabablarga ko'ra keskin o'zgardi. Rossiyaga xorijdan butlovchi qismlarning to'liq yetkazib berilmasligi oqibatida avtozavodlarda normal avtomobil ishlab chiqish sur'ati izdan chiqdi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi tarkibidagi 9 ta davlat aholisining umumiy soni 250 million kishi atrofida, ya'ni bu ulkan bozor. Rivojlangan avtomobil sanoati SSSR davridan boshlab Rossiya hamda Belarusda tarixan shakllangan. So'nggi 25 yil ichida esa O'zbekiston va Qozog'istonda ham yirik avtosanoat korxonalari noldan barpo etildi. 2021 yil yakunlariga ko'ra mustaqil davlatlar hamdo'stligida yengil hamda yengil tijorat avtomobillari yirik ishlab chiqaruvchilari top 10 taligiga e'lon qilingan edi. Unda UzAvtomotors korxonasi Rossiyaning AvtoVaz kompaniyasidan keyingi o'rinda turibdi. Rossiya avtosanoati yetakchisi AvtoVaz 2022-yilning yanvar-iyun oylarida avtomobil ishlab chiqarishga oid ma'lumotlarni oshkor qilmadi. Ammo mustaqil ekspertlarning taxmin qilishicha, ko'rsatilgan davrda kompaniya o'zining 2 avtozavodida jami 80 mingdan ko'p bo'lmagan mashinani yig'di. Negaki, komponentlarning yetib kelishidagi uzilishlar sababli AvtoVaz quvvatlari fevraldan iyulgacha bo'lgan vaqt oralig'ida asosan ishsiz turib qoldi. 2022 yil davomida O'zbekiston va Qozog'iston avtozavodlari o'z konveyerlarida mashina chiqarishni faol oshirib boradi. Negaki ular ayni paytda Rossiya hamda Belarusdagi korxonalar aziyat chekayotgan xalqaro cheklovlardan xoli. Bundan tashqari UzAvtomotors to'g'ri investitsiya siyosatini olib bormoqda. Kompaniya o'z ishlab chiqarish quvvatlarida GM, JEM platformasidagi avtomobillarning ishlab chiqarilishini yo'lga qo'yish uchun 620 million dollar sarmoya kiritdi. 2022 yilning iyulidan O'zbek kompaniyasi Asaka shahridagi quvvatlarda eng yangi Chevrolet Tracker crossoveri tovar namunalarining ommaviy ishlab chiqarilishiga start berdi. Yil boshidan esa sedan Chevrolet Onix ham qo'shiladi. Keltirilgan ma'lumotlarga tayanib, ishonch bilan aytish mumkinki, mustaqil davlatlar hamdo'stligida avtomobil ishlab chiqarish geografiyasi yaqin yillarda sezilarli darajada o'zgarmaydi. Bu kun asr etig'on va Muslimbek Abdurahimov, Toshkent.